Assalomu alaykum hurmatli buqacha ishqibozlari, chorvaga qiziqadigan aka-uka, opa-singillarimiz. Mana sizlarga mashada 15 bosh bo'zagimiz bor. Xudo xolasa akamiz, ukam YouTube'larni ko'ryaptim. Har xil mollarni baland-baland qilib chiqarishyapti. Mana men asli bozorda sotaman. Ash YouTube ko'rdim. O'shaning uchun ham chiqazyaptim. Xudo xolasa 1 milliondan ozon qilib narxini qo'yaman. Ko'rgan odam, boqqan odam rahmatini aytadigan bo'zalardilar. Mana bo'zalarimizni ko'rishingiz mumkin. Hammasi yosh, xudo xolasa sog'lom. Bu akamiz ham xudo xolasa ishonchli, insofli, diyonatli akamiz. Mana o'zlarini ham ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa uka, molni narxini yo'lda qilib qo'yib beraman dedilar. Mana aka, mana so'z navbat sizga aka, mana. Assalomu alaykum. Bo'zalar bilan tanishtiraverasiz aka, xudo xolasa mana. Mana bo'zalar ko'ringlar, misol. Mana. Mana shu bo'zalarimizni bozorda ko'rdik, 18 million kam bor deb uyitdi narsa tushdi. Mana mallarni ham misol, mana shu bo'zalarni ham Xudo xolasa yosh, shoxlari kichkina, oq tumshuq, oyoq qo'llari ham chiroyli bo'zalar. Mana ko'rishingiz mumkin. Biz-ku hech unaqa sotgan emasmiz, aslida bozorda sotamiz biz u bunani. Akam aytdilar-ki, uka, YouTube'larni ko'ryaptim. Men asli bozorda ham sotaman, o'zimga haddarim yarasha. Prosta men YouTube ko'ryaptim. 13 million, 14 millionlik bo'zani 16 million chiqazib, ya'ni narxini ozon deyapti. O'shaning uchun ham men narxini haqiqiy yo'lda qilib beraman dedilar. Mana akamizdan mana narxlarni eshitib tanishib o'tamiz. Aka, narxini ayting mana. Mana shu bo'zagimizni misol olganda bozorda men endi hech YouTube'dan bunaqa sotgan emasman. 7,5 million, 18 million kam bor deyishadi. Bo'ladi, xudo xolsa 1 plus. 1 plus chiqadi. Mana ko'rishingiz mumkin hamma joyda. Chiqadi mana. 1 plusga olaverasizlar, xudo xolasa. Mana kallavoshlari ham oq tumshuq ekan bo'lsa. Tuni ham chiroyli, xudo xolasa. Mana bunisi ham qora mana. Qora ton. Mana bunisi ham shvet narsa mana. Shvet. Orqa boshlari mana ko'rishingiz mumkin. 4 buchak, yaxshi narsa mana. Zarkin Kelishgan. Narxini ayting aka mana. Boshqa hammasiga shunda olaman degan 16 million so'mdan kami bor o'zalari. 16 milliondan kami bor. 16 million so'mdan kami bor o'zalari. Mana bitta, bu ikkita, bu uchinchisi, mana to'rtinchisi, mana beshinchisi, ham bor mana. bu oltinchisi, mana bu yettinchisi, Shpatijeyda bilan yettinchisi, ham ko'ring. mana sakkizinchisi, to'qqizinchisi, ba'zi 10 bosh ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, mashina ham gavdoshlari hamma joy. Xudo xolsa bu melimizni bo'yi 1.15 chiqaveradi. Mana orqasi ham 4 buchak. Aka, mana 4 tasi madoroq ekan endi. Ha. Endi 5 tasga bitta ayting aka, shu narxini mana shu tetyuragiga. 5 tasini bo'lingan narxini aytib qo'yaveraylik. Aytib qo'ying, bo'ladigan qilib mana. Mana ilgari sal bo'ychalar anaqa. Ha. 15 million so'mdan zastavkasi bilan tashlab beramiz. 5 tasi 15 milliondan yetib boradi, xudo xolasa. Mollarni haqiqatdan lekin mana shu bo'zalini bozorda 18,5 million, 18 million kam bor deyishgan bo'zalini. to'g'ri, haqiqatdan narxini yaxshi aytdilar akamiz. Mana orqa boshlar hammasi butun narsalar, ko'rishingiz mumkin. Aka, endi mana 5 tasga ham endi yo'lda qilib ayting. Ya'ni kami bor, pami bor demayman, azizlar so'raman aka. Bu 5 tas kichikroq ekan, mana. 5 tasini 14,5 milliondan zastavkasi. 14,5 milliondan dastavkasi bor. To'ravi. Bu 4 tasi. Mana kiradigan bo'lsa 15 million so'mdan tur kerak. Yo'q, undoq qilamiz, uni bunga qo'shib yuboramiz aka. Ulus kattaroq aka. Bu 4 tasga hozir 14,5 milliondan xayri bor, ha? Xayri bor. Xayri bor. Mana bu 5 ta haftaga bittasi bilan 15 milliondan yetkazib beraman dedilar. Xudo xolasa narxini yaxshi aytdilar. Xudo xolasa manzilimiz Namangan viloyati 3 tumani Payzavod mahalla Masjid ko'cha. Chuttu deydim bayi. Payzavod Gumbaz masjidining oldida ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarni aytib o'ting aka. 99lik. 99lik 630 32. 99lik 630 32 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa kamini qilib beradilar. Kami bor. Telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor, ko'rishingiz mumkin. Buqalarimiz yaxshimiz, xudo xolasa. Mana shu videoyimizga yakun yasaymiz.